Parker. Agar Buxoroga borsalaringiz bor-ku, agar qo'yim bo'lmasa o'zimni so'yib mehmon qilaman akajonlar. Ana manjala qanoti nima edi? Mana ko'rib turibsizlar, mana gay xodimi. Voy, asal o'kam mana, falasiz. Yo'l bersin. Yaxshilikka boshlasin. Big Shox video studiyasi shirin orzularingizning tiniq aksidir. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, pirbadavlat onaxonlarimiz, otaxonlarimiz, go'zallikda tengi yo'q bizni lobar dilbar opa singillarimiz. Tog' nursa talqon qovaradigan aka-ukalarimiz. Men ham konsertga bormasam bo'lmaydi deb otasini onasini etagiga yopishib, hammadan oldin Turkiston saroyiga kelib olgan kelajagimiz, aziz bolajonlarimiz. Xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Sizlarni tinchlik, xotirjamlikda, tanishqatlikda, musaffo osmon ostida, yaxshi bayramona kayfiyatda Turkiston saroyida chiroyli bir konsert oldidan ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Bugun sizlarga kulgi dasturxonini solaman deb niyat qilgan. Bizning konsertimizning asosiy qahramoni ukamiz, so'zamonli yigit, faizli yigit Jamshidbek Normatovni guldiroz qarsaklar bilan sahnamizga taklif etamiz va ijozatingiz bilan konsert dasturimizni boshlaymiz. Jamshid Normatov. Sanma kim bizlere konserte gelip kadamlara kutluk bulup ve sılana kadamlar ise Türkmanlı kımmat kımmat atları kazgırtıp öp geçsin. Akele assalamu aleyküm, yaxşı geldiler mi? Oma rasa hursan buldum. Assalamu aleyküm, arkanu devlet, kurşidi davran. Umriyle uzak olsun. Yaşı kıpsile gelip konsertimizde. Bereke tabiler. Ama hoş kıpsiler. Kademiyle yasak atın. Yarın beni, yarın beni, yarın vefadalı beni. Yarın beni, yarın beni, yarın vefadalı beni. Akacınla, selamu alaikum. Sorularız yakışı mı? Şimdi bir bizden divan açacak konsertke zür kıpsile tamam. Agar Buxoroga borsalaringiz bor-ku, agar qo'yim bo'lmasa o'zimni so'yib mehmon qilaman akajonlar. Soshingiz qarosin. Tilni tilimni so'ylatar yo. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Chechemoy. Umruna uzoq bo'lsin. Quluna bo'sh bo'lsa qarsa chol o'tursan ham bo'ldi. Yo
Kasra, kıyım kıyım kasra. Kasra, kır böldü. Ne, şoku bu sende. Sen hali, harmeyle, yaşkilliyle mi tüzümüsle? O nemici adam ki bıttı. Assalomu alaykum. Dediler ki, yorlaquvchi Allohning nomi bilan zamonni yaratgan, zamin zamon egasi, barcha tirik mavjudotlarga oziqa beruvchi oshkor pinhoni bedastur bino muhtoj yaratgan Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Poytaxtimiz Toshkent shahridagi eng chiroyli shinam Turkiston saroyiga tashrif buyurganiz mehmonlar. Bugungi mana shu ulug' dargohda ustozlar qadam ranjida qilgan ne avliyo ustozlar o'tgan sahnalarda Xudoyim yaratgan egamiz bizni ham shu sahnaga loyiq ko'rganiga shukr. Xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglarmi? Hamma chiroyli yaxshi gaplardan biri gaplashib o'tiramiz. Xudo xolasa hech qanaqa hech narsada quloq solmasdan hamma g'am anduhlarni bir chetroqqa surib, bir kulishib mana o'zimizni qadrdonlar, ustozlar, opalar, akalar, jigarlar, qom qarindoshlar hammalari o'tiribdi. Xush kelibsizlar yana bir bor. Mana yorug' kunlarga yetkazganiga shukr. Hamma joylarimiz yorug'. Farg'onaga borsak ham, Qashqadaryoga borsak ham chiroqlar uzunasiga yorug' bo'lib ketdi. Chiroq o'chgan paytlarni agar bir esga soladigan bo'lsam. Bey, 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 bey. O'rtog'im bilan gaplashdim. O'sha paytda-da endi, u paytda endi gapirsiz bo'lmaydi. Gapirish mumkin emas paytlari. O'sha paytda agar gapirsiz, ukam 1 minutga deb turib shu bilan 7 yildan keyin chiqasiz. Yo'q, gapirish narsada emas. Mana endi gapiradigan zamon keldi demoqchiman. Mana endi bemalol gapirsiz, mana endi ichingda darding bo'lsa gapir deyapti. Mana ko'rib turibsizlar shunaqa gapir deganlardan keyin mana ko'rib turibsizlar mana gay xodimi. Qo'llarida mana qo'llarida palka ham bor ekan. Gayni qo'lida palka bo'lmay nima bo'lsa? Formalari ham bor ekan, bizani tez o'tiribdilar, radari ham bor ekan. Qarang, radar berga qo'yishga mumkinmi, mumkin emasmi sizlarga savol deb qo'yadi. Ezvoradi-da. Mana shuni o'ylab konsept dasturda svet o'chgan paytlarda ham bir ozgina eslab qo'ysak degan bir yo'nalishimiz bor edi. Men shuni o'ylab ko'rdimki, qarang, rasa kulgili bo'lar ekan. Svet o'chgan paytda holatlarni men analiz qildim. Bey, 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 bey. Bitta o'rtog'imdan so'radim-da o'sha paytda. Svet o'chmayaptimi desam, menga nima deydi deding? Svet yonayaptimi deb gapirgan. Shunaqa darajada svetni o'chganiga ko'nikib ketibdi-ki, ko'ziga kechqurun yuradigan lampochka bor-u, dinamli lampochka deydi. O'shunaqa qo'ydirganmi deyapman-da. Choyxonada gaplashib o'tiruvdik mazza qilib, chiroq o'chib qoldi. Lekin men endi darro payqadim, chiroq o'chib, voy, chiroq o'chib qoldi ya. Ey, desam, nima qidiryapsan, zajigalkami? U meni harakatlarimni ham ko'rib turibdi ekan-da. Yana menga qarab, "E mayli, svet o'chgan ana qilma. Jamshid semirgansan o'rtoq." Yana menga qarab nima dedi? "Yuzlaring ham oqargan" dedi. Aytaman, "Ko'ryapsanmi hozir?" desam, "Nima, ko'rmayapsanmi sen?" dedi. "Uya mayli, tashqariga chiqsak, u yoqda yo'lda, u yoqda Nodir degan o'rtog'imiz ketib turadi. A Nodirni qara. Bizga haligi Nodir gapirgani ham yo'q. Shuni o'ziga kelyapti hali Nodir. Aytdimki, "Hozir ko'rdingmi?" desam, "Ha, nima ko'rmayapsanmi?" dedi. Men aytdim, "Tavba qildim. Svet o'chsam, o'sha paytda bir kerakli paytida, rasa svet kerakli paytida o'chib beradi. Undan ham kerakli paytida yona beradi." Bu
Bitta sinfdoshim keldi Toshkentga, ha, o'rta qaytasan dedi. Toshkentda men, ha, bugun uyda hech kim bo'lmasa bir qozon qo'yibmi, bir ovqat qilib bersam senga dedi. Kek kakras hech kim yo'q uyda dedim. Uyga kirdik, ovqat qilishga kirib ketdi oshxonaga. Bir yarim soatdan keyin nima ovqat qilyapti ekan deb shunday kirsam, chirog'i chiq. Aytdim, chiqib ketdim ekan deb. Chirog'ini yoqsam, o'chir-o'chir buzib qo'yamiz ovqatni dedi. Nimaga, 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 nima o'layapti desam, "Yo, biz o'rganmaganmiz" dedi. Juda ko'zga tushyapti biz sizga degan aka. Nima bo'lgan taqdirda ham o'zbek joni 40 ta hammasiga yo'l topadi. Svet, Svet eshitdimi? Nima bo'pti? Hech qanaqa xafa ham bo'lmaydi, lekin Svet yorug' kunlar ham keldi, yetkizganiga shukr. Undan ham ko'ra endi 2-chi, 3-chi kurslarda Toshkentga kelib olib o'zimizcha 2 yil bo'lgan Toshkentga kelganimizga İkinci kursumuz, ben bir tane arsana tanı olamam ki, teatral miyizge, bizi sanat instimizge, konservatoriyaga kiredigen birinci kurs bola, halk artisti bolup kiredi. Kirgen birinci kurs bola, halk artisti. Sağ olun aleyküm. Olun aleyküm, sağ olun aleyküm. Domlamadınız, yok birinci kurs değil. İkinci kursda hizmet görsetken, sağ olun aleyküm, o da soruşuk o da. Üçüncü kursda yugurup varıp soruşadı. Selamun aleyküm ustaz. Törünç kursda işi yok mu ki Brant'a? Yo, bar gap bu. Ben ettim ki oşanaka paytımız ekende dedim. İkinci kurstağımız uzunmuşça Toshkentçe şey böyle. Bir de Xorazmlı ortağım manya karab. Baka ki baka dedi. İyi, Xorazm'da maz mı deyiz desem? Aa, işanlıma ne deyip geplep durgan ama işanlıma dedi. Vay tavba dedim, ben Xudo xolasi mana shu 4-chi kurs bitirganimcha hamma şeyi bana o'rganaman dedim. Hakikaten hem til bilgen yaxshi ekan. O'zimiz endi 2-chi kursda Toshkentchani yaxshi gapiramiz deb sinab ko'rib, salom alaykum. Okey, algoritmga. Desam, taksisim, voy malladi, zo'r bola ekansan-a. Toshkentchani yaxshi gapirar ekansan lekin. Tez gap turibsan de. Yo'l bu yoqqa o'tib olgan dedi. Ben ettim ki, ağdan mı dedim de. Yolda yağa yokuşup, yana taksi işliyordum. Uyuyam, uzunmuz gibi okuşurken, hı, horma, otur uyuyam dedi. Okey, teşebbü koyayım, oturayım. Toshkentli misin uyuyam dedi. Şimdi bana, şimdi rasa şey var, yakışı obar olman da uyuyup, şimdi okey, Toshkentliyim ben, selam aleyküm. Katıdan sen dedi, Çarşı'dan ben dedim, Çarşı'nı katıdan sen dedi, Allah mahalle deme, vay vay dedi. Çiste kırılın ne bop getirip sana, ukem dedi. Yo, telefon inciliyle o, karagin diyor da karasam, ayya degen yazıp durup dedi. Ye ayyam dedim. Yine taş yerliyim ben de koydum o. Abkör orayı dedim. Ay edip gördüm. Ha, ayı etsem. Kim deysiz dedi. Degenimce, doğduramam bana dedenge verip ben diyordu. Şimdi dedeni hiç kaçan ada diyelim mi zu? Adayam deyip gördüm de, ada diyordum. Cemşit bir kez verin telefonda dedi. Gayet bilgi. Telefonda koydum da hıcalat bulup, yerge karayıp dursam, mojnan çetki aldı. Ha, okey, ne mi bulu yaptı desem, neyi sen şunu vahrağı yetmedin dedi. Ne mi buldu, okey, özür indi, ben şuna kadar indi desem, yo, neyi sen şunu vahrağı yetmedin, ne mi buldu, okey, özür indi, özür sorun bana desem, yo, benim Bağdat'tan ben dedi. Neçin ömürde yürüsen, dedi ki, yani, üçte ömürünü yazıp aldım hakanı. Yani. 94'lige, 91'lige. İşin bulsa telefon kıptırır, ha? Tıp telefonu koyup koyu işleri bizi uzunmuzu vadiye cüde yaracaktı. Karsayı bulsun bizi vadiyemizge, Uzbekistan'ımızda. Eğer taksi hakkında geplaşırken bulsak, bugünkü konsertimiz fakat taksi hakkında buladı. Vadiye getirdiğen bulsanız, vadiye pitakke getirdiğen bulsanız, siz hiç kaçan Toshkentliyim ben demeyin. Sizler gibi de sırda yetip koyayım.
Çünkü sizi o şirkete degen joyizge abartışıyordu o adam. Hiç kaçan ben çarşıdan ben demeyiz. Çarşıdan ben siz vadi bir deyden mi var dedi. Şu an için selamun aleyküm. Eke, yakışmışsınlar, oturursunlar mı? Vadi bir deyken teşebbü koyun eke. Otur hüküm dedi. Rostanen taş geliyor adam eken, zor adam eken. Otur hüküm, ayağını kok. Ce berdeyi boleye gen sen değil mi? Buldu mu? Arkaya oturak hüküm. Yakışı adam eken. Yaplaşıp gittik. Şimdi o adamım, ben vadi pitake teşebbü koyayım desem, vadi pitake de katten bilsin. Şimdi o adam namenge pitake alakıda, Farg'ona pitake alakıda, Anjon pitake alakıda aligine. Namenge pitake toktap koyuptular da. Ha benim hayal bilen çüşüp gitsem, vay esel okan bana, kalasız. Uzun hep gitme, Michael'in uzun hep gitme, etsize uzun hep gitme, Michael'in. Akin, şuna hangi zor yapırı yaptı, şuna kadar çıraylı yapırı yaptı. Yarım dedem mastavayım içip getirsin de kalasın, uzun hep getirmem, kalasız be. Züttü bir de kurmazsın. Bravo da yürüsün mü şahide misiniz? Ama biz işe beni yuman kıyansın, etma. Dip duruyor da, şuna kadar çıraylı yapırı yaptı ki, ketori mi ki hemen genge de yapın. Akaya min bar özür dedim, sümkelerimi vereyim, Farg'onaya geçişim gerek. Özür akaya atsam. O ketmasan kızını ben kalesiz, o da mı aldı? Akaya özür dedim, özür soradım. Vadeli adam, doğru düşündüm, maşinanı koyup yana... Ali ki okyanı taksiye oturuşke mecbur bana, okyanı maşinelerine. Şunda otursam, hı? Yok, bir dakika çüş gerekti, okey, adaşıp kalma. Özür edin, kim gidi, Farg'ona pita keteşep koyayım desem. Ne, bormasak ya mı böyle dedi. Ya bu ne mengen pitek okey, biz Farg'onaya barışımız gerek. Ya vadiye barışım he? Okey, farkı yok o. Oze beri otken böyleyin bitte pitek geçse. Ne kadar zamanı içte pitekke uğrakılıp ya? Hani ketu attılar da oyladılar da ki yakışı odama geldi, umurlar uzağa bulsun, Toshkent non şahırı, maya karadılar ha desem, Toshkent non şahırı, kep durgun, hop dediler. Hop buladı, umur uzağa bulsun, rahmet desem, ihtiyat bugün, ihtiyat bugün, maya karadılar ha desem, sizler de non yapmaydı mı dediler. Yapadı dedim, ihtiyat bugün, üyde geleceği salam et, hop dediler. Ana şunu da okyanın maşinasından, şümüzge, ake, merkelin, ö, ancağım, ö, ake, kim? Yok alıp koyan adamdı, kıdırsız vadi pitekde de. Kimdi kıdırsız vadi pitekde, anık. Yok atken adamız vadi pitekde, anık. Ana indi Andijon bilen Farg'ona pitek bittemez mi? Ake ben ya selam, ake han selam, ale tüzüğüm ile. Kukan ya mı? Vav, kukan. Yok Farg'ona, yok Andijon, Andijon, vay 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 vay. Bitti de gündüredi. Akke, oma, yaman eken, sey. Mazza kılas. Ben Anjon'da hakikaten bir yakış görüyorum. Onun için 060 başına okuyamız, 060 kat edeyemiz. Anjon, az barayı yakış görüyorumuzdan. Ana Anjon'da maşinası geçiyor. Şimdi akke otursayız cilamız. Otur oraya. Oldu ki oturayın siz dedi. Şimdi oldu ki oturup cırs eti yapsam. Kuk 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 kufladı da. Ben ettim ki, açayım dedim, ısık açayım desem. Ahırı açtı da ki, rahmet geldi, ölüp kalmasın dedi şekilli. Şu koşuluş bir adam kıldı gidi, aki Anjon gelmez mi? Aki Anjon gelmez mi? İltimaz. Bir payet karazam şoför rol götürüp yaptı. Aki tezleştirin, şaşırtıralım mı? Hayır dedim, hayır dedim. Bizi vadiyimizde kusuyemez. Ana indi yolga oturganizdan keyin bizi arzular memleketi Ohangaron Betonka.
Ana shu nechinchi yil Toshkentga kelgan bo'lsa, damasda orqasida ototototot orqaga deb orqaga o'tkizib tashardi. Hozir yerda gaz balon turibdi. Biz o'sha yerda kelardik, orzular qilib Toshkentga kelsak, xudo xolasa deb orzuni ham juda endi yarimchala qilib orzu qilganmiz, chunki juda o'tirish qiyin edi damasda orqasida. O'shanda azgina kichkina mayda-mayda kasalchalar o'sha yerda ortirasiz ekan. Ana shunda bildim Farg'onaga ketayotganimizda orqada anjonli odam o'tirganini. Aka ayni edi, yopponi orqa shohimordon bo'lib ketdi deb qo'yar. Shohimordonni xush o'tib ketyaptilar-da orada. Aka orqa shohimordon bo'lib ketdi-da, yoppi ayni edi dedi. Patir bozor, tog' endi perevaldan o'tib ketdingiz. Patir bozorga borishingizga voy voy. Hech chiroyli bala, hech chiroyli. Hech chiroylamang. Kel, ba, keling, patir olas. Hech chiroyli aka. Hech chiroyli aka. Ey! Bitta xunuk aka ketib turdi. U aniq menga emas deb o'ylayapti-da. Hech chiroyli aka deydi, men bo'lmasam kerak deyapti-da. Hech chiroyli aka desa ham qaramayapti-da, bunga mast endi. Umrida hech kim chiroyli aka demagan ekan. Hech oxiri bordi. Hech chiroyli aka dedi. Menga deyapsizmi dedi. Sizga deyapman, paranormizmi dedi. Menmi dedi. Yana bitta qaytaring dedi. Chiroyli aka dedi. Diyodi. Ha dedi. Patir olmaysizmi dedi. Diyodi. Olaman dedi. Qani patiring dedi. Mana diyodi. 50 ta ber dedi. Zo odam ta hola. Ey chiroyli balam. Qurt olmaysizmi diyodi. 1000 ta bering dedi. O kilo olabligini ham qurtni bilmayapti-da, umrida qurt olmagan. 1000 ta bering dedi. Endi u odam har safar ana shu patir bozorga kirsa, o'zini chiroyli aka degizdirar ekan. Chiroyli aka, chiroyli aka, chiroyli aka, chiroyli aka, chiroyli to'g'ri o'tib ketdi degan chiroyli. Hammang bergin deydi. Haligi akani nomi chiroyli aka bo'lib ketibdi. Ali chiroyli aka nima xalas qaytdi? Mana tabraskadan o'nga taqalassa uchinchi uy chiroyli akaniki. Umrida bormagan odam ish bilan borsa, chiroyli aka desa o'ylaydiki, rosa chiroyli odam chiqadi o'ylaydi-da. Kelinglar, dibtasi chiqsa. Qarang, chiroyli aka bo'lib ketibdi. Odam yaxshi gapiravergan sari chiroyli aka bo'lib ketar ekan. Ana, patir bozordan o'tishingizga Qo'qon shahariga kirib boring, bomdodga. Vuf, etib yuzingizga fayz uradi. Ertalabda tarovat uradi. Nohatlar, qaymoqlar, kalla go'shi, xasib, shunaqa chiroyli narsalar ertalabda farishtani ertalabda Qo'qonda ko'rasiz ekan. Oq yaxtaylarda, oq do'ppilarda, oq shalvarlarda haqiqiy fayz ana shu Qo'qon shahrida ekan. Ana undan keyin uch ko'prik Buvayda, Yangi Qo'rg'on. Buvayda Yangi Qo'rg'onga borsangiz baliq bilan chumchuq bilan mehmon qilasiz. Buvaydaga kim borgan Buvaydaga? Seni asi o'tir balig'ingda deydi. Men seni asi o'tir balig'ingda deydi. Men Buvaydani ko'lvariga almashmayman deydi. Qashqaldoq bilan chimchiq qiladi Yangi Qo'rg'onda. Agar Qashqaldoq o'zini bunaqa shirinligini bilsa, o'zini o'zi yeb qo'yadi. Rostdan ham shirin, rostdan ham. Men vodiylar haqida gapiradigan bo'lsam, birinchi o'rinda tadbirkorlik bo'yicha O'zbekistonda nomer 1 bu men o'ylashim bo'yicha, menimcha sizlar o'ylasangiz ham shunaqa bo'lsa kerak, Namangan birinchi o'rinda turibdi tadbirkorlik bo'yicha. Rostdan ham urush to'polon bo'ladigan joyda aka yantag'om o'smas ekan. Boring Namanganga gullar festivali bo'lyapti. Gullar olami bo'lyapti. Gullar Fransiyadan, Italiyadan kelib, gullarni urug'idan olib ketyapti. Biz gullarga havas qilib, oyoq qo'ygani joy yo'q. Lola gul, atirgul, nastaringul, ming xil gul
haqiqiy gullar olami mamlakatda Namangan shahar bo'lib qoldi. Ana Toshkent shahrida o'tiradigan bo'lsangiz, bu tadbirkorlar umuman boshqacha. Qo'lida barsetka, soat, qimmatroq pidjak, obizatelno, sigaret, endi zajgalka ham hali oddiy keling yoqib beraman emas. Hali zajgalkasini olib ishlatadigan bo'lsangiz, qatida yoqadi bu. Shunaqa o'zlariga rosa qarashadi. Yana o'tirganda ham yo'l-yo'lakay joylarda ovqatlanmaydi. Assalomu alaykum. Qatga joy etdinglar? Chestirganmi? Yo digaviga etdinglarmi? Siz bilan biz kirganimiz yo'q joylarga. Shunaqa chiroyli elitni joylar. O'zini yaxshi ko'radi, mehnat qiladi, yaxshi joyda ovqatlanadi. Ana shu joyda ovqatlanib o'tirsa, ta oka kirib kelib qopti. Hormaylar, assalomu alaykum. Salom, sog' hor hozir. Yaxshimisiz? Ha, nima yo'q ketding? Qatti yuribsan. Ha, Italiyaga borib keldim. Nima qilding Italiyada? Aylanib, bitta kostyum ishim oldim. So, bu yoqda o'tirgan bitta blatnoy bola Oke elde o az mantıkka mı onu dedi. Mami kestim şimdi sen tıkken mi sen? Mantıkka mı? Oke. İşanmasanız esterine içini yorup koyun içi de ayıp kandıgan yozu bu arada. Rostan, rostan. Hakikatten hem namengen. Vodiy, Farg'ona, qo'yinki O'zbekistonimizda tadbirkorlar ko'payib ketdi. Biz nima bo'lganda ham tadbirkorlarimizni yaxshi ko'ramiz. Qarsanglar bo'lsin tadbirkorlarimizga. Voy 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 voy. Bu narsalarni tushib ketyapti. Menga hali haqiqiy mikrofondan ham beringlar. Voy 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 voy. O'lib qolaman. Juda mana pas ekan. 5. Voy. Endi bildim, mana ishlagan yo'q ekan. Ana endi, mana endi sal davlinamiz ham joyida bo'ladi. Mana endi mazza qilib gaplashib o'tiramiz. Endi shunaqada texnika ham har xil yangilikda. Va shuna qilib o'zimizcha mana undaqasidan bering deymiz. Ha, mana unda ham gapiraver. Ushlab gapirishga eringanmiz-da, mana hozir sal qoldi. Shundan ketib qolishimga. Mana u yaxshi ekan. Haliga mana shunaqa mikrofonlardan foydalanish juda ham xavfli mikrofon o'rtoqlar. Bironta majlisda bir chiqib, menga ham mana shundan taqing deb yurmanglar. Bu mikrofon juda ham xavfli. Bir ustozimiz Samarqandda juda katta to'y bo'lyapti. Samarqandda xuddi shunaqa monitorlar bezatilgan, zritellar o'tiradi. To'y boshlanib, hammasi qom qarindosh hammasi degan kerak emas. Budda pushka yonib turadi. Kelasiz, chiqasiz. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar deb gapirasiz. Budda unaqa amma xola so'zga berish yo'q. Deb Samarqandga bitta ustozni o'rtoq borishga chaqirib qo'ysiz, odam urganmagan ekan. Men urganmaganman bunga. Ishoning, urganasiz. Bu yaxshi. Bizda bunaqa taklif qilishlar yo'q. Shuna gapirasiz bo'ldi, tamam. Mazza qilib gapirasiz. Bunaqa so'zga nima qilishlar yo'q. Men mikrofon kerak emas. Men urganmaganman bunga. Voy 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 voy. Ezvor deya. Qani ishlamaydigan mikrofon bering. Mana. Deb mana qa mikrofon berib qo'yibdi. Ishlamasa ham. A bo'ladi mana, bo'ladi, mayli, mana bo'ladi deb. Ano ham taqilgan. Blam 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 boshlanibdi to'y. Aytganidek pushkada monitorlar yongan musiqa bilan chiqib Assalomu alaykum azizlar, birodarlar. Qarsay bo'pti. Hozir kerak emas. Ana undan keyin kiyov tora qahramon jon hamda kelin poshsho. Kelin poshsho. Dese video çıtırken eke yani tabi. Dip ano mikrofondum da yaşırıptı da hayalı da. Ano mancala kanatını mıydı? Yana bahane tayyar. Aytı mı ma urgan magan ma? Bor, bor, ehtiyot bo'lish kerak. O'shuning uchun mana bu mikrofon yaxshiroq. Mana uni keragi yo'q ekan aslida. Endi boshida sal yangilik bo'lsin dedim, qarasam bo'lmadi bu. Mahatma Gandi degan bir Hindistonda juda ham bir ulug' insoni bor. Hindistonga asos solgan Mahatma Gandi degan bir juda ham bir buyuk inson o'tgan. O'sha insonni bir gapi bor ekan. Ya'ni sen dunyoni qanday tasavvur qilsang, o'zing o'shanga o'zingni tayyorla, o'zingni o'rgat dedi. Ya'ni o'zimiz tilda aytganda zamon senga boqmasa, sen zamonga boqqin derkan.
Rostdan ham. Agar bir ish qilaman siz o'shani o'zingizga tayyorlaysiz ekan o'sha narsani. Ya'ni bir narsa ashula aytgisi kelaveradigan bolalar bo'lar ekanda. İşte televizyonga chiqsa juda mazza qovarar ekan televizyonga chiqsa. Voy ey! Ich to'la televizyonga chiqqis kelaverar ekan hayotda faqat televizyonga chiqqis kelar ekanda. Shu kimdir jurnalist gapirib turgan bo'lsa ham orqasidan borib deb olaverar ekanda. Ey, qoch! Ko'rsatuvlarga ham ilakishib oladi orada. Mehr ko'zda ko'rsatuv qarang. Mehr ko'zda ko'rsatuv bo'lyapti. Asror Abror Xo'jayev gapiryapti. Mana aziz birodarlar, ko'rib turganingizdek 14 yildan beri bir do'stini topolmayotgan, mana bugun do'stini topyapti. U kishim mehr ko'zda ko'rsatuvda qizil ko'ylaklar kiyib, hol-hollarni kiyib, u ham o'tiribdi haligi televizorga chiqib keladigan bola. Bu yoqda mehr ko'zda ko'rsatuv, bu kameraga qarab. Bu yoqdan oling. Deb mehr ko'zda ko'rsatuvda rasman shu nima ko'rsatuv bo'lsa bo'ldi, chiqsa bo'ldi-da, mazza qiladi haligi. Ana undan keyin bir xayol bilan mashinada ashula aytgisi kelib ketib tursa, gay to'sib qopti. Aka hujjatlar. Ha, qizildan o'tib ketib qoldingiz. Akajon, mana kechiring. Mana endi bir yoshlik qildim, qizilda o'tib ketib qoldim. Mana kechiring, iltimos. San'atkorman degan ekan, men mayli. Mana yetta avtopatrul ko'rsatuv bo'lyapti. Kamerachilar shetdi. Men ularga nima deyman? Desa, nima ko'rsatuv? Avtopatrul ko'rsatuv. Qani kamera debdi. Desa, mana debdi. Desa, mana prava debdi. İçgan deb yozing debdi. Nol bir yozavering aka debdi. Kamerani oldiga kelib. Ishlayaptimi aka? Muhabbatga ko'p pishamay muhabbatga deb ashula aytibdi. Kameraga qarab. Aytaman, gap bo'lishi mumkin emas. Televizorga chiqsa bo'ldi ekan bu bolaga. Men bitta narsani yaxshi ko'raman. Inson hayotda nimaiki shu narsaga inondik, ishondik, shu narsani bildik, hech qachon kam bo'lmas ekansiz, faqat mehnat qilsangiz. Mehnat qilib Xudoga behisob shukr mana shuncha ustozlarimizning duosini olib hech ham kam bo'lganimiz yo'q. Men hali mehnat qilishga endi mehnat qilishni boshladik. Bu yo'lga Xudo xolasa boshdan oxirigacha mehnat qilamiz. Ana shu ustozlarimiz uchun chiroyli parsiycha olib qo'yasizlar. Nima obro, nima martabaga erishsangiz ham uyga borsangiz borgingiz keladigan uyingiz bor. Bugun uyga borgim kelyapti deb uyga borgingiz kelyapti. Sababi sizda uyingizda farzandingiz bor. Siz uyingizda oilangiz bor. Farzandlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Ana shu farzandlarimiz gohida qattiq koyib qo'yamiz. Bolangizni qarg'amang deyirken qarang. Bolangizni qarg'amang. Duo qiling bolani it eshak deb so'kishga hayo qiling bolani. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam derdilar. Yuzlardan yog'ib nur, bolalar bu jannatning guli rayhonlaridir. To'g'ri, ba'zida guli rayhonlar ham kuydirar, sho'xligi oshib tushsa joningizdan to'ydirar. Bobom derdi bolana, so'kmoq asli emas, eb jahlingiz chiqsa ayting, nodon yoki xumpar deb. Boy bo'lgur, ko'paygur deng, aslo demang o'lmanat. Shuni bilib qo'yingki, so'kinish ham bir san'at. Vaqtimizga farzandlarimiz sog' bo'lsin. Kayfiyatlar yaxshimi? Ustozlarim, mana akalarim, mana mehribonlarim, mana bravo jamoasi. Bahrom Nazarov, farzandlar bo'lsin mana. Bahromjon mana eng yaqin o'rtog'im mana. Juda ham yaxshi insonlar mana. Shuhrat aka Azimov o'tirdilar. Botir aka Ergashev, ajoyib shoir. Aka Besharaqdan. Tog'alarim, hamma bir hayotjon bu yog'i. Otabek Mirzaholov. Mana bravo jamoasi. Umidjon aka Umar, bugungi mana shu konsertimiz tashkilotchisi. Orol Mirzo Safarov. Yaxshi odam.
Ustozimiz juda ham yaxshi odam. Ko'zi ko'rmasa ham, ko'ngli bilan, yuragi bilan ko'radi hamma narsani. Orol Mirzo Safarov juda ham yaxshi odam. Shu birga xizmatga to'yga borib qolsak, o'zi Orol akamdan boshlanadi hazil huzul. Orol Mirzoni o'zidan boshlanadi Orol akamdan. O'zbekiston xalq qopisi, militsiyalar tilida aytganda general. Haqiqatan ham ofaring, ko'zi ojiz bo'lsa ham siz bilan bizdan yaxshi ko'radi-da. Kerakli narsani. Osh yeb o'tiribmiz. Jamshid nima ovqat ekan dedi. Aytayapman, mana hozir osh keladi, mana osh keladi hozir. Ana shakarobga bekar bodring qo'shibdi-da dedi. Ye jama degan gulob ketdi, rahmat. Beroring. Yaqinlarim, voy mana jiyanlar keldi. Chefslar. Men hali stoldan turgan shakarobni ko'rganim yo'q. Uni ichiga qo'shilgan bodringni ko'ribdi-da. Orol akam. Men aytdimki, ustoz desam, ay endi qo'yaver endi. Kechqurun 12 da yubiley tugadi. Ularning uylari domda turadilar, Sakovodniy Sevrovostokda. İkinci etaj bilan üçüncü etajda orasida svet o'chib qoldi. Zimiston podezda. Orol akam orqamizga kelyapdilar. Chiqib sekin ushlab. Chiroq shunday o'chirdi 2 bilan 3-4 orasida. Orol akam endi bu yoqqa o'zim olib chiqib ketaman, qo'rqma dedi. Bir viloyatga to'yga borib, bitta xonadonda yotib qolsak, Orol aka svetni o'chiraveraymi, uxlaymizmi desam, "Ya menga nima? Menga to'g'rimdan bir svet yo'q-ku mana uyimda" deydi. "O'chirsang, o'chiraveraysanmi?" deydi. Hazilda o'zi qiladi yana. Men aytaman, "Orol aka, yaxshi odamsiz-da, umringiz uzoq bo'lsin, juda yaxshi ko'raman" deyman. Mana shu to'yma-to'y yuraversangiz, to'yda eng shirin joyi mana erkaklar biladi, savzi to'g'rar. Savz to'g'rar marosimiga borsangiz, haqiqatan ham mazza qilasiz. Erkaklarga tegishli bu gap. Endi ayollar xotin ochdi, o'zlari mazza qilib o'ynashadi. Endi erkak bazim ham bor. Alohida savz to'rar bor. U savz to'rash u alohida bahona xolos. Bu yog'i erkaklarga to'xtab turing deb. Ikkigacha bemalol imkoniyat bor. Kechasi ikkigacha xolasiz. Endi to'ydagasi ham qilgan san'atkorlar bilan xizmatda bo'ldik endi. To'ydagasi ham ertalab oshda ham sizlar. Borib kelib yotasizlarmi? Bir to'yga bordik, xizmatni qildik, savz to'g'rar, o'sha aytganimizdek, o'sha aytganidek rosa bo'ldi. Endi 2 bo'ldi. To'y tugadi, savz to'g'rar. Ertalab osh. To'yda egasi etdi. Bugun qolaveringlar, ertalab oshda ham o'zingizlar ekansizlar. Ha, qolaveramiz. Yana borib kelyotamizmi? Qoldik. Qoldik, bitta xonada yotdik. Erkin aka degan akamiz bor, skripkachi. Yaxshi odam. Buxorolik akajon, devona o'zimizda radnoy. U kishi uyqulari kelmaydi. Sigaretlarni o'chirib qo'yganlar quloqlantiga. Soat 2:30, 3 kechasi. Ali to'xtaltiring degan aka ham o'chdi. U ham tugadi. Bitta tirik odam power. U bo'lsa u ham o'choq tomonda. Bitta o'zi o'sha savz to'g'rardan qolgan eski ashilalarda miyaga quyib olgan kabgirlarni artib qayda qoldi. Halovatlarim deb kabgirni artib, savzlar to'g'ralgan, go'shtlar to'g'ralgan, hamma narsa tayyor, 100 kilo oshga osh boshlash kerak, hamma narsa tayyor, yog'lar qizigandan qizib, qora tutunlar chiqib ketib, o't bir narsa portlab ketadigan darajada turibdi. Portlaydi aniq. Endi u alangaga qarab Erkin akam sigaret chekishni yaxshi ko'rar ekanlar. Shu olovda alangaga qarab sigaret chekib o'tirsalarda endi u kishim. Chiqyaptilar uyqulari kelmasdan. Alangaga qarab sigaret chekib, "Assalomu alaykum. Sigaret chekib o'tirsa, anoni ko'rmabdi ham bo'l. Qayda qoldi? Ha, hamma narsa joy-joyda. Hozir ochni boshlaymiz." Ha, kimdir bor ekanda endi. Deb turuvdi, bir mushuk degan jonivor bor. Bizda uni mishiq deydi. Voha tomonda pishak deydi. Toshkentda mushu deydi. O'zani mushu. Qarang.
Mushuk bilan birga anor degan daraxt ham bor. Nimalari mevalari katta-katta. Lekin sochimda ilsiz tushib ketaveradi. Nimaga? Unaqa deb ilsiz yana tushib ketaveradi. Ushlamaydi u. Mushuk jonivor ana shu anorga ishonibdi-da. Cheriz anor o'tib ketaman debdi-da. Anorga qarabdi birinchi mushuk. Ketdim men debdi. Katta katta meyveler turibdi ushlasa kerak mana debdi. Shu kichkina oyog'imni qo'yaman o'tib ketaman. Mushuk juda xushyor. 48-etajdan tashlang o'lmaydi. Shu anorda adashdi-da. Adashmadsa ham adashdi-da mushuk ham. Mushuk ham adashar ekan-da endi. Shundoq sakruvdi. Anor ko'rib qoldi-da. Yo, menga kelmadi-da. Men ko'tara olmayman dedi. Diyordu, unaqa deme, ben yo'lga tushib qo'yganman dedi. Yo, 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 ilacı yok diyordu, yo, ilacı yok. Bana o'zing bilasan deb anoram shunday qochuvdi. Qizigan. Katta qozon turibdi, qaynagan. Yog'i bilan. Mushuk jonivor ishonasmi, tavba qildim, astagfirullah. 4 sekund davom etdi bu voqea. Mor boshida. Bo'ldi, 4 sekund. Uni ko'rgan povar bor-u. Hadi, hadi. Bo'ldi. Kabgurni olib, haligi ichidagi mushukni olib, haligi olovni ichiga tashaguncha 4 sekund vaqt ketibdi. Nima bo'ldi deyapti. Orada endi jim bo'lib qopti yana. Endi anoni erkin aka guvoh. Sigaret chekib o'tiruvdi bir chiroyli. Sigaretdanmi kim bu deyapti. Yo, ko'zimga ko'rindimi deyapti. Charchadimmikin? Diyordu povram. Nima bo'ldi o'zi dedi. Mushukmidi bu dedi. Qaradi uzoqdan svetlar yonyapti degan ovoz keldi orada. Ana uyda egasi ham turtirib anaqa povrda o'zi go'sht tashadi shekilli. Turinglar deb hammani uyg'otayapti u yoqda. Hali povr qo'rqib ketyapti. Hozir yoqdi bu yoqqa ol, yana yoqni sol. Yo'q. Yo'q. Go'sht tashavor uraman. Xudoni o'zi kechirsin. Yo. Deb qaradi. Bitti guvoh turibdi Erkinjon. Erkin akam. Haligi fartugini ko'tardi-da, pichoqni shunday oldi-da. Erkin doldiga to'g'ri borib, birovga aytsang, o'ldirib yuboraman, tushundingmi degan ekan. Erkin akam boru. Akajon, men berilik emasman debdi. Menga uni yo'q deb tezda ketib boribdi. Poram endi bo'pti-da. Bismillahirrohmanirrohim. Ochdi boshlab, endi ochdi shunaqa chiroyli damlab, videochi ham olib turibdi endi o'sha och damlagan. Unda hech kim yo'q-da. Ana o'sha videochilar ochlar boshlangan gahi sahra. Vodiyni hofizlar ja olyapti. Bu yoqqa ikki tosh, bu yoqqa uch tosh, qudalarga ikkita, bu yoqqa uchta bo'lib yotibdi. Bitta erkin bilan hali power biladi xolos mush yo'qiyasi. 12 gacha osh bo'pti, 12 gacha. Osh har kungidan ham shirin bo'pti. Xopiz degan zot oshni yaxshi ko'radi-yu. 12 da tugabdi osh. Seriya qilib hisob kelgin. Seriya qilib hisob kelgin. Seriya oshni olib kelsa, oshni ishni boshlabdi xopiz. Yemisanmi degan ekan. Yo, akajon, men dietadaman debdi. A kecha yeb o'tirdingmi? Yo'q, akajon, doktor yemagan dedilar. Ertalab tong otganda yeyishni boshlaman dedilar. Shunaqa dedilar, rostdan doktor. Endi osham haqiqatan ham zo'r bo'ptiki, hech narog'i yo'q. Bu yoqdan qarasangiz, osh yegisi ham kelib ketyapti. Erkin aka aytibdiki, sanlarni bir boblayman debdi. Shundoq skripkani olib
o'chirib qo'yib, haligi mushuk tushgan ovoz bor-ku. Ana shuni skripkada topibdi. Bir xil qilib topibdi haligini ovozi bilan. Muzikantda endi u ham. Uzlitrni shunda ochib, power tomonga qarasa, ha, oshdan qolgan yog'larni qo'yib turgan ekan u. Ana endi bobliman deb balat qilib, a, qildi-yu. Power bor-u. Yana tushdimi deyapti-da. Haligi power o'sha to'yxonadan ketguncha bor-u. Ha, hey, men ketdim. Hamma narsa qolib ketib, ketib varibdi haligi. Power. Bu san'atda birinchi va bundan million marta bo'ladigan voqealar juda ko'p. Men aytamanki, to'y bu ustoz. To'y tarbiyalaydi san'atkorni. Oldin bitta to'yga borsangiz, bitta ona haqida bitta ashula aytib bering, o'g'lim. Yo ota haqida bitta ashula aytib bering. Yoki bir muhabbat haqida bitta ashula, bitta og'ir klassik ashula qaysi xofiz bo'lishdan qat'i nazar bitta klassik aytib qo'yishga haqli edi, majbur edi shu ashulaga. Hozir endi o'rtada bitta bola, kichakida bitta qiz. Vana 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 va. Ya tap tap ya valla. Nima bo'layapti? Bizning maqomlarimiz, bizning klassikalarimiz. Qarang, bitta abituriyentni o'qishga olib ketdi konservatoriyaga. Haligi abituriyentni ko'rsangiz maza qilasiz. Ustoz, jiyanim abituriyent. Xudo xolasa bizni yo'lni bersin, sizni yo'lingizni bersin, o'qitasiz. Degan ekan, haligi jiyan abituriyent degan so'zni ham eshitmagan ekan-da. Meni yomonlayapti deb o'ylabdi. Men abituriyent emasman, umidjonman debdi. Imtihonga kiryapti, maqomga, ko'cha bog'i 2. Dugoh maqomidan ko'cha bog'i 2 ni. Qani biletingizga nima tushibdi? Ko'cha bog'i degan dugoh maqomidan ashula bor. Dugoh maqomidan ko'cha bog'i degan. Qani ko'cha bog'ini aytib bering. Endi u hozirgi estrada bolalardan ekan u. Ko'cha bog'i, shos. Хорошо, ko'cha bog'i. Aytib beringmi? Aytib bering, aytib bering. Ko'cha bog'da oyshulasi. Hey, bu estrada, men maqom so'rayapman. Ko'cha bog'i ya? Ko'cha bog'i. Ha, ming bor uzr. Kechirasiz. Ko'chalar, ko'chalar oydin. Ukam, ket bu yerdan. Umuman san'atkor chiqmaydi sandan. Ket, ko'cha bog'i ikki xalq artistlari aytgan ansa. Bo'ldi, bo'ldi deb turib, Ozodbek Nazarbekovda chang ko'chalar, chang chang ko'chalar. Uka, endi sen qolgin shu yerda debdi. Nimaga deganiga, seni tekshiramiz endi debdi. Chunki sen balki aviasozga o'tib ketasanmi? Tekstiliga o'tib ketasanmi? Umuman bu sohada yaqinlashmasliging haqida pechata murib beramiz uka senga debdi. Sa Feruz aytdi debdi. Feruz ayt. Eski Feruzni bilasanmi? Ha, ayt. Feruzni qarang. Ha, aytchi, o'sha Feruz maqomini deb o'yladi u. Qosh kamalak Feruza bor. Endi uka o'laver debdi. Boshqa kasbga egasidan chiqmaydi debdi. Qarang san'atkorlarga, biz nima bo'lganda ham hech qaysi Alisher aka, assalomu alaykum. O'tvormasangiz bo'ldi oxirida. Bugun Bekshoh studiyasi ishlayapti, qarsanglar bo'lsin. Bekshoh studiyasi. Rahmat Alisher aka, rahmat. Hamma shu yerda ustozlarimiz. Men har kuni soat 2 da mana qo'shnilarim ham o'tiribdi. 2 da, 3 da uyga borsam, xotinim xafa bo'ladi. Mana onam ham shu yerda o'tiribdilar. Ayam qayerda o'tiribdi, o'zi bilmayman ham ayam. Shetdamisiz? Qani? Kemi ham qo'yaverasiz-da. Aya, yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Biz bachkana o'g'lingizni kechiring. Kechasi 2 da boraman. Xotirim aytadi, bir marta ham uyga qarashmaysiz. Bir marta uyda nima qilish mumkin? Nima qarashaman desam, qarashadigan narsalar ko'p. Men o'yladim, allaysa, alla aytib bering, juda dangasamanda men ham. Ashy yengilroq ishlar bo'lsa, alla aytish, borib kelish. U mana ularni ko'tarishinglarda olib bu yoqqa olib chiqinglarga yo'q. Men aytib qo'yaman. Masha, shunaqa ishlar bo'lsa, ama zo'r qilamiz. Ama lekin ko'tarib bugun yuklab jo'natib yuborishlaring kerakki yo'q.
Çünkü endi bari sanatni ichida yurdik, juda dangasa qilib qo'yar ekan sanat. Qanday ma'noda? Uyga kelib endi uyda ishlarda qarashmaysiz-ku endi. Men qochmay allayman. Aytdimki, erkak san'atkor alla aytsa qanaqa bo'lar ekan. Bitta qarsak cholinglar, allani boshlaymiz. Qarang. Mana eng yaqin o'rtog'im Sardor Mamadaliyev bugun kela olmadi. Sardor Mamadaliyev alla aytsa qanaqa bo'lar ekan? Yaxshi bola. Yaqinda farzandli bo'ldi. Muxlis ko'pda uni ham. Alloh. Buni kinnasi bor-u buni deydi. Kekir varibdi. Buni kinnasi bor deydi. Voy. Rahmat qo'shnilarim. Vo, yaxshi niyat konsertimiz zoti. Bo'ldi mana bu. Hey, azamat aka mana qo'shdilar. Sizlarga rahmat aka, jon rahmat. Vohli-vohli olib chiqib ketasizlarmi? Ishlar bor jam, bu tarafdan. Ama zor oldu, deyip kütüb alışı yok ya. Kelin güldü ovali. Oo, kim çakırı yaptı? Kelin güller de ovali. Oh, karımdaşlarım. Zor da. Yölge çüşüp koyduk. Namazbek, kelin, zimsiz. Holvon, zor bola, yakında toyu, baramsın da halası. Ahay! Murodjon chetdami? Zo'r bo'l. Shuni ham, mana shuni ham olib qo'yaman endi iloji yo'q. Keling. Ha, ha. Ha, meni opam, yaxshi opam. Voy. Rahmat opajon, rahmat. Ko'ngil oyib bir dona ham ish qilganimiz yo'q hali. Rahmat. Oling, rahmat. Rahmat. Keling, sizga ham olib qo'yaman. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Aynanib ketdi. Rahmat. Alisher akam. Alisher akam. Traumatolog. Umringizni olsa Alisher aka. Rahmat Alisher aka, rahmat. Mana. Rahmat traumatolog. Alisher aka rahmat. Yaxshi kuningizga qaytar yo'q, xudo xolasa. Nima deb turibdim? Allani aytib turibdim. Ikki aytib olayinmi? Mazza qilib gaplashgan yaxshida. Sardor Mamadaliyev aytib bo'ldi, Ozodbek Nazarbekov ham alla aytsa zo'r bo'lar ekan. Bugun kuchliroq uxla. Kechagidan ko'p, keragidan ortiq uxla. Shu bugun uxla. O'zi bir kun to'y yo'q. O'sha ashula aytilgan paytdagi allada bu ham. Hozir endi alla o'zgargan. 9 da maylis bor, uxla. Aka ham murlari uzoq bo'lsin. Madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari ozdagan. Qarang. Abdulla Qurmonov alla aytsa qana bo'lar ekan. Onasi allani chin dildan aytish kerak. Nimani so'rsang, menga shuni beraman senga degan joylari bor. Onasi Alla so'zi Alloh so'zidan olingan. Abdulla Qurbonovda Alla aytishini qarang. Aytmas ekan Alla. Shuni o'zi ekan. Bola ham shu gapni eshitib, beshtib uxlab qolar ekan. Qo'y shu uxlay der ekan. Uxlab qo'ya qolay der ekan. Otabek Muhammad Zohid bor, Otabek ekan, yaxshi inson. Gulsanam Xon Mamazaidovani akalari. Alli bo'lam. O'zi ham haligi anaqali bo'ladi, reaksiyali akam. Ustoz, yaxshi inson. Jonim bo'lam. Quloq solgin Allah. Ma aytdimki,
Ana şu bola uyğun bak gele yerge ketdi oqishga. Şu qon qonida sanat bor da. Unchumchi bolani ashla ichidan yaxshi yig'layapti dali bola. Yaxshi yig'layapti dali bola. Men aytaman qoyil qoldim. Ahror Usmonov degan ustozimiz ham borlar. Voy Alloh aytishsa bo'lar ekan Ahror aka men aytsa. Qochibdir onasi. Suvda sandiq. Chalinglar qarsi, chalinglar. Rey pardasini bering. Assalomu alaykum aziz farzandlarim deb allaytar ekan. Suvda sandiq oqib borar. Qalqa qalqa yor yor. Endi qalqamasda alla bolam yor yor. Rum tik tik tik. Atrofida dada jonisi alla aytar tugatishdi qarang. Yor. Tushlarida bobolarini, buvilarini ko'rsin. Lara. Hey. Ertaga ham uxlaydi bola. 3 ga uxlab beradi. Men aytaman, Allani aytaverish kerak ekan deyman. Chin dildan aytish kerak Allani. Mana Umid aka bitta Allani aytib bering. Alla bola bitta. Bitta, bitta. Men aytkizaman hozir Allani. Ey erkaklarim, Allah aytsa bo'laveradi. Hiç qanaqasiga xatosi yo'q. Allah o Allah sizi-yu. Ya mana shu yerdan boshlayman-da. Allah deyin bitta ayt, Umid aka Allani ayt. Umid aka mi yaxshi aytadi. O'z Allahdan chiqib nima qivizga uraverdi. Uxladingiz-da, nima deyman? Siz Allah aytganda ko'ra uxlatib qo'yasiz. Bahrom Nazarovga qarsanglar. Otash. Ola. Yo, men aytaraman, yo, bu uxlama qiynala yetadi. Aka, Alla, biz ukam, biz keyinroq. Anvar. Tohiraga bitta Allani, kameraga video, Alla. Shuradagi bitta Allani aytib bering aka siz. Qarsanglar bo'lsin Shuhrat akam Azimov. Badiiy so'z ustasi, qiziqchi, haqiqiy aktyor. Dunyo bo'yicha 21-chi o'rinda turadi. Dunyo bo'yicha. Rahmat. Avvalambor onalarimizga rahmat. Kechayu kunduz beshik tebratgan onalarimiz. Meni onam o'rgatgan alla bor. O yoshligimizda Habibohun mana plastinkasini qo'yib qo'yib shuni o'rgan o'g'lim, seni ovozing dardli deydi. Yodlab olganmiz. Rasa topdingiz degasini alla. Seni berib qo'y. Isvet yo'q. Ha. Aynan, aynan. Irg'itib yuboring bitta. Bang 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 Shirin allan tinglab asti Aram al yengen alla Sevganimdan yodgarim san Uxla qo'zim alla yo
tol bergiday tökilmegin hazan bulman hal Oza Allah ayta birovlarga yurtsa bo'lar ekan. Yangisi bo'ladi lekin bu. Allah aytib, aka birovga keldi Allahga. Zo'r bo'ladi. Aka bunaqasi yo'q O'zbekistonda. Qayta bo'lsa uxlatib yuraverasiz. Aka bu Allah mayli, menga anu Allahni xohlayotdim o'zi. O'sha Allah chiqadimi? Bu yerda hech kimda chiqmadi, sizda chiqsa kerak. Ayam buvimlar aytgan Allah bor. Har xil. Eskicha. Katabularimiz aka. Daraxtdan daraxtga arqamchini baylab qo'yib. Ha? Jonim bolam hallayo, Alloh. Mehribonim hallayo, Alloh. Ko'zlarimdan oqqan suvlarga yo, Alloh. Hayron bo'lma jonim bolam hallayo, hallayo, Alloh. Onalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Qarsayla bo'lsin, Shuhrat aka mazimi? Jamshid Normatov qarsagilar. Nafaqat biz bu kamizni bugun qo'llab-quvvatlab bizni shuncha oqibat qilib san'atkorlarimiz, qadrdonlarimiz kelishgan. Sahnaga yana bir ustoz san'atkor taklif etmoqchimiz. Sizlarni guldiroq va davomli qarsaklaringiz ostida O'zbekiston xalq artisti, Qoraqalpog'iston xalq artisti, ustoz san'atkor G'ulomjon Yoqubovni taklif etamiz. Köşeler. O'tar vaqt o'tar Hollar o'tar taxt o'tar Umr o'tar vaqt o'tar Hollar o'tar taxt o'tar Omad o'tar vaqt o'tar Omad o'tar vaqt o'tar Lekin hech chiqmas yodimdan Yadımda Seni külüşlerim Halim suraçları
sessiz kanaşları, kan suraşları, sussuz kanaşları, kan suraşları. Çıraylı küngül kepsiler, bağım, Çin dilimden hürmet kıyıldım. Çünkü bu balığa fakat faiz baraka versin. Bana bu boşluğun gençler, o kotta duvarısla da bulsun. Hammamız birgeleşip katlaşıyorum. Bunun olmak dilelik, bak dilelik. Bana şu mehnet bulsa, albatta royapka çıkadı. Çünkü bunun özüyle güvah bulsayla gerek. Bana ataylap ki gençler, kolla kuvvetleş için. Bunu albatta kollaqvatlaymiz, xudo xolasa o'sha katta sahnada yana ko'ramiz. Sog' bo'linglar, yana bir o'yin bor narsa aytamiz. Marhamat. Ha! Ana o'yin bor. Ha! Qoshini qaro desam, ko'nglimni qaro qildi. Boq menga qiyo desam, o'zini fazo qildi. Qoshini qaro desam, ko'nglimni qaro qildi. Bak menge kıyal isem, özünü faza aldı. Sorularımdan küldü, arzu günleri büyüldü. Otlardan onu çollarga sorup, aklıma kızı kıldı. Nazanın ah, nazanın ah, nazanın ey nazanın. Nazanın ah, nazanın ah, bilmedi eleşkenin. Nazanın ah, nazanın ah, nazanın ey nazanın. Nazanın ah, nazanın ah, bilmedi eleşkenin. Yeah.
Başını kara desen, gönlünü kara kıldır. Bakmaya kıya desen, özünü faza kıldır. Sanırımdan küldü, arzu günlerim güldü. Otlardan onu çoğlarına sanıp, aklıma kızı kıldı. Nazanın ah, nazanın ah, nazanın ye nazanın. Nazanın ah, nazanın ah, bilmedi ebeşkeni. Nazanın ah, nazanın ah, nazanın ye nazanın. Nazanın ah, nazanın ah, bilmedi ebeşkeni. Bu güzellik denmez, kokdan düşmedi bir pes. Çırağı otur, fırağı otur, arzuları yendi kes. Çırağı otur, fırağı otur, arzuları yendi kes. Gülme buzgen tiken, yok dedin dinleydi gen. Yandım degenler, küydüm degenler, hemmesi yalan eken. Nazanın ah, nazanın ah, nazanın ey nazanın. Nazanın ah, nazanın ah, bilmedi ebeşkenin. Nazanın ah, nazanın ah, nazanın ye nazanın. Nazanın ah, nazanın ah, bilmedi ebeşkenin. Bilmedi ebeşkenin. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti, ustoz san'atkor G'ulomjon Yoqubovga olqishlaringiz. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'ling G'ulom aka. Sog' bo'ling, rahmat. Homiyimiz Lada. Lada ham juda chiroyli. Lada ham hali 5 yil, 10 yil Ladani ham kirib kelganiga mana 5 yil bo'ldi, emas, 10 yil emas, mendan ham katta ekan Lada. Lada juda katta mashina ekan. Men aytaman, Lada ko'z tegmasin. Lada haqiqiy hozirgi kunda savdosi ham hamma narsasi joyida, yaxshi biznes bo'lib turibdi Lada. Chunki mashinani o'zi ham yaxshi, o'zimiz mashina ham yaxshi, ko'z tegmasin. Bosh xomi Lada qarsanglar bo'lsin. Men armiya haqida gapirmasangiz bo'lmaydi. Erkak kishisiz, erkak kishi gapchi odam, armiya haqida xizmat qilgansiz o'zingiz ham. Armiya haqida gapirmasangiz bo'lmaydi deganlarga ustozlar ozgina armiya haqida gapirib o'tamiz. Sababi mana hozir men ham o'sha MPR Quyichir chiqdi. Xizmat qilganmiz, forma kiyganmiz, bir oygina bo'lsa ham. Endi tanishuvdim, tugab qoldi armiya. 2 yil, 3 yil armiyalar bo'lardi, haqqi sira sog' bo'ling. 3 yillab armiyalar bo'lardi, 73 yildan pasi. Sobiq armiyaga, Sovet armiyasiga borgan akalarimiz bormi? Vladivostokda, Germaniyada, Chexiyada, Qoradaryo, Qora dengizlarda xizmat qilgan akalarimiz bor. Qarang, ana shu insonlar bilan qachon gaplashgan bo'lsak, ayrimlar bilan, hammasi bilan emas, qachon gaplashgan bo'lsak, ta xaholdi, yomon urganman uka deydi. Yomon urardim uka deydi. Men qattiq solishardim deydi. Qoyil, qoyil ko'z tegmasin. Vabshe gap bo'lishi mumkin emas sizga. Juda mazza qildik aka. Deb gaplashib o'tirsangiz, yana popularni gapidan bittasi komandir qizini menga beraman deyodi olmaganman. Uydagilar ruxsat bermagan. Ama 50 gram 50 gram ichgandan keyin gaplashing o'da o'sha odam bilan. Uka biz yegan kaltaydi itam yemagan deydi. Yoma urgan deydi. Nafas solishga vaqtimiz yo'q edi deydi. Şu urganda agar ikki kishi kalta yegan bo'lsak bir-birimizni ko'rib ham qolardik orada deydi. Kalta yeydigan paytda bir-birimizni ko'zimiz ham tushib qolardi deydi. Yoma urardi bizni deydi. Qarang, Qora dengizga xizmatga ketgan akalarimiz. O'sha paytda endi xizmat qilisham Qirg'izistonlik bitta o'rtog'ini ko'rib qolsangiz, qo'shningizni ko'rgandek bo'lasiz. Qozog'istonlik bitta odamni ko'rib qolsangiz, qo'shningizni Tojikistonlik bitta. Endi agar uchta o'zbek bitta rotada xizmat qilsa bu to'y. To'y o'zingizni rodnoy akangiz bilan xizmat qilgan bilan bir xil bo'lar ekansiz. Uchta o'zbek bitta rotaga tushib qopti. Uchta o'zbek bitta rotaga voy qarang mazza. Yana hamma poligonda dengizda ketyapti. Uchalasi qolgan til biriktirib endi mazza qilib uchala o'zbek
kart o'ynab maza qilib komandir bilan gaplashib o'tiramiz. Ha bo'ldi. Hamma ketgan poligonga uchala o'zbek kapitan bilan qolgan. Endi karta o'ynash mumkin emas. Zerikkandan karta o'ynashni boshlashibdi. Kapitan uzoqdan durbindan ko'rib qopti. Karta o'ynash mumkin emas kemada. Keyincha kartani dengizga otib yubordi. Endi o'zbek ham kim? Bittasi toshkentlik, bittasi andijonlik, bittasi buxorolik. Andijonlikdan boshlabdi. Qani kartani ber. Kartani ber bu yoqqa. Aka, men umuman karta o'ynamaganman. Aka, bizning uyda bunaqa karta bo'lmagan. Biz karta o'ynamaymiz aka, biz yaxshi bolalarmiz aka. Uyimizda bunaqa katta karta bo'lardi, xolos bunaqa karta bo'lmagan aka. Lekin yomon xarob qildingiz o'ma aka, ko'ndirib yuboribdi haligini. To'g'ri aka, o'ynamabsan, ko'rdim, bildim, yuzingdan bildim. Buxoroga o'tibdi, qani karta ber. Akajon, menga unday chiqin kerak emas, bizlar devona bacha, bizlar karta yo'q. Voy, bo'ldi, bo'ldi, sen ham o'ynamabsan, tushundim. Aka, mana buni mayna qilmang menga, devona bo'ldi. O'ynamabsan karta bo'ldi. Toshkentlik, san toshni o'ynagansan. San garatskoy toshni karta o'ynagansan. Zali toshkentlik, menga bir o'zmi? Sen gapirmayman, sen o'ynagansan kartani, toshni sen o'ynagansan. Oke, tushunmadim, bulardan so'radingizmi, o'ynabdimi bular karta? Bulardan so'radim, bular karta o'ynamabdi ikkalasi ham, sen o'ynagansan desa, Ali Toshkeliy bundoq qarab, oke, tushunmadim men. Ikkalasi ham o'ynamagan bo'lsa, men bitta o'zim karta o'yna, o'tirmayman, oke. Endi o'shanaqa akalar xizmat qilgani qaytib kelib, xizmatni tinchitib qaytib kelgandan keyin Toshkentda yoki o'zini joyida undan geroyi yo'q. Yurishlar juda o'zgargan endi. Uka yomon bu yo'g'i, qattiq. Qatma uka, orqaga armatura yerdi, orqaga shu yomon urardi orqaga armatura bilan. Qadaq bo'lib ketgan uka orqalar. O'shancha mana shunaqa yuraman. Haligi to'yda maza qilib gaplashib o'tirsak, eshik ochilib qoladi. Xuddi shunaqa aka keladi to'ylarda. San'atkorlar o'tiribmiz-da alohida. Hormaylar, zimislar, yaxshimisizlar, artistmisizlar? Yaxshimisizlar, aka, zimislar. Ismim Erkinjon. Ismim Erkinjon. Uka, bilib olganingiz yaxshi bo'ladi. Bu sizga yomon bo'lmaydi, uka. Uka, qattiq solishaman-da men. Shu men urdim nima-yu? Afrosiyo poyiz urdi nima? Bir xil uka. Qattiq solaman uka, yomon solishaman uka. Laqabim Qoplon. Muchalim odam urar. Qattiq solishaman uka. Uka, diyordi, mana shu bo'lsa kerak zo'ri dedim. To'yda boshida endi. Shu aka bilan zo'r bo'lavering dedim. Aka dedim. Ha, diyordi. Faizni qarang yuzingizdagi dedim. Buncha faizlisiz. Keling aka, bir gaplashib o'tiraylik deb tursam, bitta aka shunday eshikni ochdi-da, "O, nokkalla" dedi. Haliginga qarab, "O, nokkalla" dedi. "Ol kosalarni" dedi. "Ol kosalarni. Nima artistlar bilan o'ynashyapsan?" deb chiqib ketdi. Haligi aka shunaqa xijolat bo'lib qoldi. "Uka" dedi, "Ha" desam, "Bitta shuni haddisi qad" dedi. Bitta shuni haddi sig'ad dedi. Agar dedi, men dedi, bo'lmasa dedi, yorib yuborgan bo'lardim uka dedi. Bitta shuni haddi sig'atdi. Deb kosalar yig'ishtirib ketib qoldi. Ha, bu ham o'zimizdan ekan dedi. Bir qarasam, kosa mana shu yerga kelib, bananni pochoqlarigacha turibdi oldida. Men endi haligi joyda tavakkal qildim, riskavat qildim. Aka, men qolgan narsalar desam kosani otib yuborib, tushunmadim uka. Nima qilganing deb bersa-chi? Tavakkal qildim. Aka, men butilka bo'shagan butilkalar desam, bu yoqqa qo'ying dedi. Bakilashgan, bu yoqqa qo'ying uka dedi. Hozir vujudim musur bo'lib turibdi-da uka. Aka, men salfetka desam, bu yoqqa soling dedi. Qolgan hamma savollaring dedi, chiqib o'rtog'iga cho'ntagimda telefonda olgin dedi. Nimaga dedi, qolgan hammasi musurda dedi.
Bor. Bor shunaqalar, bor, bor. Xudo saqlasin. To'yda endi yursangiz ko'raverasiz ekan. Endi hammasidan ham san'atkorga qiyin. Ya. Laganbardorlik boshlandi. Lagan keldi, Uchko'prikdan, Kenagasi qishlog'idan. Habiboxon akam. Hazrat deyman. Oynanib ketdi. Konsertdan keyin mana shunda oshiymiz. Ye, tog'alaru. Assalomu alaykum. Qarasam, qiziq gapirayotgan kechilaring. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Azizlarga rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Kiyov bola, sizlar yaxshi bo'lib ketdimi? O'zi yaxshi-yu. Rahmat, qarsinglar bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Oh, gullar. Rahmat, rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, rahmat. Bajarni xodimlar, rahmat. Rahmat, sovutib turing sal. Rahmat. Ye, assalomu alaykum. Kelinglar. Kelinglar. Eldorjon sinfdoshim. Ye, polvon ham keldi. Bo'ldi, hozir hech narsa tushunmaydigan payt. Zimsiz rahmat o'rtoqjon. Qarzingiz bo'lsin besharamliklarga. Sanjar Shodiyev. Qani? Keling, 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 keling. Sanjar aka mening ustozim. Ustoz, rahmat, to'xtang. Zo'r kino og'amiz dohalasa chiqadi. Sanjar Shodiyev, rahmat. Umringiz rahmat aka, e'tiboringiz uchun rahmat. Hovlida bo'lgan to'ylarga yetmaydi. Nimaga? Qisqartilsin, deyapti. Uyingda ham qilaver o'sha to'yni. Restoranlarga borish shart emas. O'sha kichkinagina qilib hovlilarda. Qarang, hovlini o'ziga yarasha fayzi bor. Tarovati bor hovlini o'ziga yarasha fayzi bor. Qarang. Qo'y bor, qo'y. Qo'y oddiy qo'y. Ba, qo'y bor-ku. Qo'y. Ba deydi, to'g'ri aytdi qizcha. Ba deydi qo'y. Lolazorni ichidan chiqadigan qo'y boshqacha bo'lar ekan-da. Qarang, lolalar-ku. Lolalarni ichidan shuna chiqib turib, lolalardan reaksiya olyapti-da. Ba deydi. Ovozi o'zgarib ketar ekan. Ba. Yana bir yo'g'ib ketadi-da, o'zi qorni och, lolalarni yeb yorsa ham bo'laveradi. Tekis kelmayapti. Ayrim odamlardan aqlli. Tagidagi yomon o'tlarni yiyapti-da, bu yoqdan yana kallasini chiqarib, "Ba" deyapti-da. Qo'yga ham o'xshamaydi. "Ba" deyapti-da. Ana endi bug'doy zorni ichidan chiqadigan qo'y qanaqa bo'lar ekan, qarang. Bug'doy zorni ichidan chiqadigan qo'y endi semiz. Yegani oldida, yemagani ketida, aligar qo'yda u. Ali badiji ham o'zgarib ketgan uni. "Oba." Yaxshi. Oba. Egasi bilan maslahatlashib sotasiz uni. To'g'ri kelgan aka olavering, sizga devoraveradigan qo'y emas u. Qovog'ini savoladi. Ba, o'zgarib ketar ekan-da. Ana endi ali sotuvdagi qo'ylar bor-ku. Ozg'in. U marakadan bu marakaga so'yilmaydi. Bu marakadan bu marakaga, undan bunga kuyovingizga berib yuborasiz, kelinga sizga o'sha qo'y. Sizga chin dildan. Yangi arqon baylangan. O'sha arqonga qiziqib u qo'y ham chiqyapti ko'chaga. Ozg'inda sil yerlarda aspallardan sillanib ketadi. Eng asosiysi u hali o'lgan yo'q-da. Uni sahri ham bor ekan. Nima bo'lgan bunga desam, bu dedi bitta marakada bismillohir rahmonir rahim, Alloh akbar, ehsonlar dargoyida qabul bo'lsin deb. Endi so'yib turganimizda aka boshqasini so'yilik, bu nima emas. Deganda o'shanda qo'y yomon mazasi qochgan ekan-da. O'shanda kasalni orttirgan ekan o'sha qo'y. O'sha qo'y semirmaydi. Ha, desa qattiq qo'rqqan bu deydi. Pichoq shetidan qaytgan ekan-da. Haligi qo'yni qarang. Juda ham ozg'inda, hech narsa qilmagan. Ba'di ishi ham yo'q. O'lib bo'lgani, lekin tirikdi hali ham. Ana endi uydagi qo'y.
uyda yuradigan damashni pochoqlari yeydigan chiroyli qo'ylar bor-ku. Hormanglar, bu ketaveradi. Chay kayfiyati yaxshi. Qo'lingizda bir narsa bo'lsa bering men olaman deydigan qo'ydi. Uyda qo'yida u. Qo'yni qarang, mazaligini. Beg'i bor-da. Deb yuruvdi. Qarasa nimadir o'sib chiqibdi uydan. Bir hitladi. Nima ekan bu dedi. Katta ham bo'lib qapti bu dedi. Men anchadan beri qoradan chiqqanim yo'q. Har xil o'tlar chiqib ketibdi. Hidi ham boshqacha buni. Yo'q, bu nimadir bu? Bu o'ziga tortyapti odamni. Maya qara debdi. Qo'y baribir vafodorda, bekorga jannatdan chiqqan demaydi. Bu yomon narsa bu debdi. Buni egasiga yomon bo'lmasdan yeb yuborishim kerak debdi. Hammasini yeb qo'yibdi-da. Voy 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 mazasi qochibdi-yu. Voy nimaga yedim men? Og'zi qurishni boshlabdi. Bir payt mazasi qochibdi qo'ydi. Suvsab chanqab ketibdi. Kranni oldiga kelib kranni ham ocholmayapti. İçaman desa ichalmayapti suvni. Anaqda yosh bolalar suv o'ynab yuribdi. So'rayman desa so'ralmayapti. Bir payt bla qilib ushi bilan it o'tib ketib qoldi. Nimaga buni bu quvyapti dedi. Nima bo'ldi ekan bunga deyapti. Ha, yonimda yo'q u dedi. Hali qo'ylar bor, yeb oladi yana, og'ziga ham oladi, yeganiga yarashadi. O'tlar ham chiqib turadi. Bir payt eng qizig'i o'zi nimaligini esdan chiqarib qo'yibdi. Men kim edim o'zi debdi. Ammo yo. Yo'q. Unda ikkita oyoq bo'ladi-yu. Yo. Qarasa quloqni ko'rib qopti. Ba, qo'ydim-mi mana? Ana shu qo'yga qarsak chalib qo'yinglar. Men aytdimki, ana shu qo'yni so'yib yeyish kerak ekan dedim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'tkir aka, Muhammad Xo'jayev o'tkir aka. Sizni yaxshi ko'raman. Oxirgacha qo'llab-quvvatlab turaylik. Jamshid. O'tkir aka, Jamshid kim o'rtoq boradi? Yo'q, o'rtoq borish kerak emas. Birga manimda, men bundan ushlab turish kerak. Sabab birinchisi bu. Xudodan so'raymiz, yig'lab so'raymiz. Xudo, dilimga sol, nima qilaylik? O'zing yo'l ko'rsat. Yaratgan egam o'tkir akamni insonni dilimizga solib, ustoz desam o'tkir akam darru albatta yoningda bo'laman dedilar. Tan joni sog' bo'lsin. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Jamshid Normatov. Aziz do'stlar, muhtaram yurtdoshlar, bir konsert dasturini yuzaga chiqarib, sahnaga olib chiqib, muxlislarga taqdim etgunga qadar ancha insonlar ter to'kishadi. Kimdir sahnaga chiqadi, kimdir parda ortida qoladi. Agar ijozat bersanglar, ana shu bugungi Jamshidbek ukamiz Normatovni chiroyli ilk debyut konsert dasturlarida xizmat qilganlarni hammalarga sizlarni qarsaklar orqali birin-ketin rahmatimizni, minnatdorchiligimizni izhor etib qo'ymoqchimiz. Avvalambor sizni bizni mezbonlik qilib kutib olgan ajoyib san'at saroyi bo'lmuş Turkiston saroyiga alohida tashakkur. O'zbek konsert birlashmasiga san'atkorlarimiz Nihol davlat mukofoti sovrindori ajoyib raqqosa singlimiz Sehriyo Mirzayevaga, xonandalarimiz O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti G'ulomjon Yoqubovga, xonanda ukamiz Ulug'bek Mirhamidovga, bugungi konsert dasturimizni tarixga muhrlayotgan Qobilbek ukamiz boshchiligidagi Big Shox studiyasiga alohida qarsak, tashkilotchilarimiz Umidjon Umarov,
Badiy rahbar Abdulaziz Hoca Muradov. Rejissorimiz Diyorbek Yangiboyev. Sahna ustasi Akrom Jamoliddinovga. Bosh homiy Lada savdo belgisiga. Konsertimiz maslahatchisi Bravo jamoasiga. Konsertimizning eng jonkuyarlaridan ajoyib san'atkor, serqirra ijodkor Umid Shodmonovni sahnaga taklif etamiz. Hammaga ma'lum va mashhur Umid Shodmonov. Va albatta bugungi konsertimizning bosh qahramoni, so'z ustasi, bugundan boshlab qiziqchilar qatoridan o'rin olgan Jamshid Normatov. San'atkorimizga omad tilaymiz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, el yurtimizga, xalqimizga xizmat qilib, hech qachon charchamanglar. Oq yo'l bersin sizlarga. Muhtaram yurtdoshlar, shuning bilan bugungi yaxshi niyat deb atalmish konsert dasturimiz o'z nihoyasiga yetar ekan. Barchangizga sabr ila o'tirganingiz uchun, qimmatli vaqtingizdan emasdan tashrif buyurganingiz uchun barcha tashkilotchilarimiz va san'atkorlarimiz nomidan kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha omon bo'linglar deymiz. Sog' bo'linglar. Bir nur bir su verediğiler yok mu Cemşit Akem'ge? Çankadılı. Yeterimiz. Homilerimiz. Ben de onu sağ olsunlar. Ben de onu sağ olsunlar.